Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Hech aldanganmisiz? Yani odamlarga. Bo'lgan. Bu hozir aytib bermoqchi bo'lganim hikoya Jaloliddin Rumiyning Masnaviysida keladi. Turkiylardan bir kishi Rum tomonga yo'lga chiqibdi. Bir karvon saroyiga to'xtab, u yerda biroz nafas rostlayman, dam olaman deb, ulovni tashqariga qoldirib, o'zi ichkariga kirib, u yerdagi rumliklar bilan suhbat qilishibdi. Va aytibdiki, "Ey rumliklar, eshitamanki siz tomonda bir juda makkor bir yolg'onchi, ayni paytda o'zida usta bir o'g'ri bor ekan. Chevarlik bilan, tikuvchilik bilan shug'ullanar ekan. Shuni dong'ini har joydan eshityapman. Lekin aniq bilamanki, u meni aldolmaydi. Chunki men uncha-munchaga aldanadigan odam emasman. Shu paytgacha hech kim meni hali hech qachon aldagan emas. Hech bir masalada. Yutqizgan emasman, ya'ni chuv tushmaganman. Rumliklar debdiki, biroz katta gapiryapsiz hazrat. U yolg'onda, aldovda, o'g'irlikda unga yetadigani yo'q. Sezmay qolasiz. Albatta o'g'irlab qo'yadi molingizni. Bu turkiy odam aytibdi, o'g'irlay olmaydi. Xullas tortishibdi va garov bog'lashibdi. Odam garovga otini otini qo'yibdi. Rumliklar chevarning eshigini ko'rsatib yuborishdi. Mana shu xonadonda u yashaydi. Buyuring, marhamat. Odam juda qimmatbaho bir matoni olib borib eshigini taqillatibdi. Chevarni, chevar eshigini ochishi bilan xuddi ming yillik qadrdonni ko'rganday ta'zim qilib, qo'lini ko'ksiga qo'yib salom berib juda hurmatini joyiga qo'yibdi. Xush kelibsiz bizni yurtlarga. Qaysi shamollar uchirdi sizni? Juda ko'rganimdan xursandman. Istaysizmi men sizni bu Rum diyorining go'zal ayollari bilan tanishtiraman? Sen yo'yom, sen men debdi chalg'itma debdi. Sen meni aldolmaysan debdi. Men chuvcha deganlardan emasman. Yo, nega unday deyapsiz? Yuring men sizni bu Rumda bo'ladigan juda zo'r jang san'atlari bor. Ular tomosha qildiraman. Ya yo'q, zo'r binolarimiz bor. Ya yo'q, kerak emas. Nima desa rad etibdi, nima desa rad etibdi. Oxir aytibdi, men sen debdi, o'g'irligingni juda yaxshi bilaman debdi. Meni aldayman demagan, aldolmaysan baribir. Yaxshi, oldimda o'tir, ko'zimni uzmayman sendan. Bir lahza ham. Menga mana shu matoni tikasan, kiyim qilib, undan keyin ketaman. Sen meni baribir chuchira olmaysan, o'g'irlay olmaysan mendan, hech narsa ola olmaysan debdi. Astag'firulloh hazratim. Bunaqa gap bo'ladimi? Unaqa gap yo'q debdi. Men sizni o'g'irlamayman debdi. Men sizga yaxshi bir xizmat qilsam bo'ldi debdi. Matoni stolning ustiga tashlabdi. Odamni o'lchovlarini opdi. Va suhbatga berilibdi. Bir latifalar aytibdi boyagi odam. Qiqirdab kular ekan boyagi turkiy. Shu kulganidan qahqah otib kuldirar ekanda endi boyagi chevar turkiy odamni shu boshlari ko'tarilib kulganda odam ko'z yumilib ketadi. Har ko'z yumilganda qo'lida o'tkir qaychisi bor ekan, shu matoni bir chekkasidan olib pastga tashlavorar ekanda. Bir chekkasidan olib pastga tashlavorar ekan. Keyin to'xtabdi o'g'ri. Latifa aytishdan to'xtabdi. Keyin aytibdi, "Ne to'xtading? Juda zo'r latifalar aytayotuvding." Davom et latifa aytishda. Men bunaqa latifalarni eshitgan emasman. Desa boyagi o'g'ri aytgan ekan. Agar yana hozir bitta latifa aytsam, siz bu o'rtaga qo'ygan matodan sizga ichki kiyim ham chiqmaydi. To'nga deb olib kelganingiz matodan ichki kiyim ham chiqmaydi. Siz meni aldolmaysan, o'g'irlay olmaysan. Men ikki ko'zim ustingda bo'ladi.
bir qarish narsa ola olmaysan mendan devdingizmi? Devdingiz. Mana men hammasini olib qo'ydim, bir qarish qoldi. Siz sezmadingiz ama. Degan ekan. Bu qissadan juda ko'p hissa chiqarsa bo'ladi. Birinchisi unutmasligimiz kerak bo'lgan narsa ana shu odam meni alda olmaydi deb kelgan odam bu biz hammamiz. Ya'ni o'zimizga ishonamizda go'yo bizni alda bo'lmaydi. Endi u chevar bu dunyo. O'rtaga qo'yilgan mato bu bizning umrimiz. Kulgu boyagi latmalar qahqaha otib kulganlarimiz. Boyagi odamni qahqaha otib kulganlari bu ichimizdagi hoy-havaslar chalg'itib qo'yadi bizni. Band qilib qo'yadi. Va u latifalar biz o'sha kuldirib qo'ygan latifalar dunyoni shahvati. Biz bu shahvatlarni orqasidan quvib, hoy-havaslarga berilib umrimizni harjlab qo'yganimizni, yo'qotib qo'yganimizni, sarflab qo'yganimizni har doim sezmaymiz. Lekin boyagi nima dedi? Biz har doim katta gapirishda davom etaveramiz. Men bunday odamman, men bunday odamman, meni alda bo'lmaydi deb katta gapiramiz. Lekin katta gapirmasligimiz kerak. Bu eng katta xato mana shu yerda. Eskida otalarimizning gapi bor. Nonni katta tishlagin-da, ammo gapni katta gapirmagin. Istaganingcha katta-katta nonni yegin, lekin pastroq turgin. O'zingga bino qo'ymagin, chunki hali kimliging ma'lum emas. Nimalar bilan uchrashing, yuzlashing, qanday sinovlar bilan duch kelishing ma'lum emas. Biz boshqalarning hayotini, chizgilarini chizamiz. U unday, bu bunday, u unday, bu bunday. Biz qandaymiz? Katta gapirish o'rniga boshqalarning hayotini, chizgilarini chizish o'rniga Allohdan panoh so'rashimiz kerak. Unday chevarlar bilan ro'para bo'lishdan. Ya'ni dunyo oson aldab qo'yar ekanda. Dunyo juda ham oson aldab qo'yar ekan. Endi hikoyaning bitta nuqtasiga qaytmoqchiman. Mana hozir hikoyani boshladim va aytib berdim. Bitta nuqtasi hammani esdan chiqib ketdi. Bu odam otini garovga qo'ygandi. O ot nima? Ana shu ot bizning iymonimiz. Biz dunyoda bu kurashga, dunyo bilan kurashga kirar ekanmiz, iymonimizni garovga qo'yib kiramiz. Ehtiyot bo'lishimiz kerak. Yutqizib ketsak bu o'yinda, yutqizib chiqsak holimizga voyda, ya'ni. Shunaqa. Bu otni garovga qo'yadigan o'yinlarga kirmaslik kerak. Uzoqroq turish kerak. Bunday ishlardan ham, bunday odamlardan ham, bunday davralardan ham uzoqroq turish kerak. Shunaqa. Burgutlar umrini boshidan oxirigacha bitta oila qilishi, bitta uy qilish haqida hech eshitganmiz. Burgutlar ana shunaqa ekan. Hech qachon juftini almashtirmas ekan. Bir. Keyin insonlar borishi eng qiyin bo'lgan joylarga, masalan, tog'larda, tepalariga, cho'qqi joylarda yo o'rmonda ham insonlar bormaydigan joylarga uy qilar ekan. O'sha yerlarda yashar ekan ular. Va qushlar orasida eng ko'p umr ko'radigan qushlardan biri 70 yilgacha umr ko'radi burgut. 70 yoshgacha. 3 yilda tuxumdan chiqqandan keyin 3 yilda kuchga to'lib ov qilishni boshlaydi. 3 yil ichida haqiqiy ov qiladigan katta burgutga aylanar ekan. Ularning hayotida hamma burgutlar ham 70 ga kirmaydi ama 40 yoshdan keyin o'lib ketadiganlari bor.
40 yaşta bilasizmi nima bo'ladi? Burgutlarda tırnoqlari qattiqlashib, kuchsizlashadi. Ushlagan ovini oxirgacha tuta olmaydi, tushirib qo'yadi. Tumshug'ini uchi ko'kragiga qarab ko'p o'sishni boshlaydi. O'shaning uchun istagandek taomlana olmay qoladi. Patlari qalinlashib, uchishiga xalaqit qiladi. Ya'ni bizni nimada aytganda haqiqiy ma'noda qariydi qush. Hozir sanaganlarimiz sodir bo'lgandan keyin nima bo'ladi? Hozir sanaganlarimiz sodir bo'lgandan keyin ov qila olmay qoladi. Istagandek ucha olmay qoladi. Ya'ni kuch ketadi, qudrati ketadi. Va ayrimlari mana shu 40 yoshdan keyin hayotini tark etadi. Lekin ayrim burgutlar borki, bilasizmi nima qiladi? Hech kimni ko'zi tushmaydigan eng baland bir cho'qqilarga chiqadi-da. Tumshug'i bor edi, ko'ksiga qarab o'sgan. O'sha tumshug'ini toshga urib sindiradi. O'rniga yangisi o'sib chiqadi. Yangi o'sib chiqqan tumshug'i bilan qotib kuchsizlanib qolgan tirnoqlarini bitta-bitta qoparadi. U yangisi o'sib chiqquncha patlarini bitta qarib qalinlashib ketgan patlarini bittalab yulib chiqadi, o'rniga yangisi chiqadi. Menimcha bir 5 oy davom etadi bu. Nima? 5 oydan keyin tamamen yangilanib ilk parvozini o'sha chiqqan tepadan boshlaydi. Undan keyin yana 30 yil umr ko'radi. Bu bir ma'lumot. Bu bir to'qima narsa emas. Bundan biz nimaga aytyapmiz buni? Biz hayotimizda o'rganib qolganimiz odatlardan, kirib qolganimiz muammolardan, adashib etagini tutib qo'yganimiz yomon odamlardan, noto'g'ri ishlardan qutula olmaymiz. Va umrimizni oxirigacha o'shalarda changalida yo'q bo'lib, kul bo'lib, tutun bo'lib, gunohlarga botib, boshimiz egilib, tizzalarimiz bukilib o'tib ketamiz. Bizdan hech kim foyda ko'rmaydi, biz ham hech kimdan foyda ko'rmaymiz. Ahvolimiz shu. Burgutga o'xshab yangilana olmaymiz, jur'atimiz yetmaydi, qo'rqamiz. O'rganib qolganimiz narsalarni ichiga kirib bug'ilib qolganmiz, voz kecha olmaymiz. Bu hikoyadan, bu ma'lumotlardan olishimiz kerak bo'lgan ibrat shuki, biz ham yangilanishimiz mumkin. Voz kecha olmayman degan bir yomon illatlarimizdan voz kechishimiz mumkin. Biz boshimizni yorib, qulog'imizni kesib, burnimizni kesib, o'rniga yangisini chiqarmayapmiz-ku. Jismda, bu dunyodagi eng katta og'riq jismga bo'lgan og'riqda, to'g'rimi? Dunyoning og'riqlaridan biri. Burgut uni amalga oshiryapti. Qarang, tumshug'ini sindirdi. Yangisi chiqishi bilan oyoqlarini bitta-bittalab, yangi u chiqquncha patlarini bittalab yuldi. Siz bu burgutni cho'qqining tepasida xorlangan, och, nahor, o'ziga azor berayotgan nima uchun? To'g'ri parvoz qilish uchun, yangitdan parvoz qilish uchun. Bu azoblardan keladigan, bu urinishlardan keladigan narsa nima edi? Nima u burgut uchun? Yangi g'ayrat, yangi kuch, yangi shijoat. Biz bir muammoga kiramiz, shu muammoning ichida botib yo'q bo'lib ketamiz. O'rganishimiz kerak bo'lgan narsa burgutdan shu. Washingtonda metroning ichida tong paytda bir odam skripkasi bilan Bachni 10 ta mashhur musiqasini chaldi bir kun tongda. Va bu 45 daqiqa davom etdi. Bu 10 ta musiqani chalish o'sha paytda u odamning oldidan minglab odamlar metroda bilasiz hamma ishga shoshgan boshqa minglab odamlar o'tib qaytdi. Musiqa chalishni boshlagandan keyin 10 daqiqalardan keyin bir o'rta yoshli odam
Yani bir 3 saniye, 4 saniye toxtab tingladi ve yana yolda devam etti. Birozdan keyin bir ayol yürüp gelip yürüşten biraz sekinleşti de bir dollarını taşıp şeridagi idishga skripkani idishini qo'yib qo'yishadi, taşıp yana yolda devam etti. Üçüncü bir adam geldi, yaşlıq adam biraz engeşi bunu musiqasını tingladi, keyin soatiga qaradi. Shabara degan joy esiga tushdi ve yolda devam etti. Aradan yana ozgina vaqt o'tib, bir yosh bola onasini qo'yarda qo'ymay 1-2 daqiqa uni eshitgan bo'ldi, keyin onasi yana vaqt tig'izligi esiga tushib, bolani sudrab-sudrab bola qayrilib qarab-qarab olib ketdi va bunday holat bir nechta bolalar bilan sodir bo'ldi. Mana shu 45 daqiqani ichida 20 ta odam ozgina bo'lsa ham diqqat qildi bu odamga. 20 ta odam va 32 dollar pul yig'ildi. Musiqa chalayotgan skripach kim edi bilasizmi? Joshua Bell, dünyanın en mashhur skripachi Joshua Bell. Qo'lidagi skripka bilasizmi necha pul edi? 3,5 million dollar turadigan skripka edi. Dünyadaki en yaxshi musiqalarni chaldi. Vaholanki 2 kun oldin Boston'da bergan konsertida bilet ortalama 100 dollar atrofida sotilgandi. Juda katta ming-minglab odamlarga. Lekin Washington'dagi metroda minglab odamlar unga diqqat ham qilmadi, e'tibor ham qaratmadi, sezmadi ham, bilmadi ham o'tib ketdi oldidan. Bundan nima tushunamiz? Her narsa o'zini joyida, o'zini vaqtida, o'zini odamlarida go'zal. Sizda bir iqtidor bo'lishi mumkin. Men uchun uni hech ahamiyati bo'lmasligi mumkin. Menda bir o'ziga xos yaxshi taraf bo'lishi mumkin. Siz juda ham shoshayotganingiz uchun buni o'tkazib yuborishingiz mumkin. Va biz hayotda yasharkanmiz, har kuni endi o'ylab ko'ring. O'sha Joshua Bell'ni konsertiga kirishni orzu qiladigan ming-minglab odamlar bor. Qancha-qancha pullarni sarflashadi, to'g'rimi? Lekin Joshua Bell ularni oyog'ini oldiga kelib musiqa chaluvdi, uni ko'rmadi. Gohida odamlar faqatgina boyagi odamlar eshitayotgani uchun, odamlar qilayotgani uchun bir aytuvdik. Ko'pchilik bir narsaga ittifoq qilgan bo'lsa, u ish to'g'ri degan emas. U ish yaxshi degan emas. Sizni o'zingizni haqiqatlaringiz bo'lish kerak. Balki o'sha Joshua Bell'ni konsertiga ming-minglab odamlar borishni o'zingizga qo'yib bersangiz istamas, lekin ko'pchilik borayotgan uchun boradi. Oyog'im tagiga keluvdi, hech kim uni tinglamadi. Tinglamaganining sabablari nima? Shoshtiruvdi. Ishi bor edi, tayyor emas edi, xabari yo'q edi, bilmasdi. O yerdagi go'zal musiqa ularni hech bir shaklda tortmadi. Lekin konsertiga borishgandi. Nega borishgandi? Chunki u yaxshi reklama qilingandi. Yaxshilab boyagi targ'ib qilingandi. Targ'ib jarayonida u yerda bir mashhur musiqa skripach 3,5 millionlik skripkasida bilmam qanchadir vaqt musiqa chaladi, falon-falonlar boryapti. Men ham o'zimni bir madaniy odam sifatida borishim kerak deb borishgan. Lekin oyog'im tagiga kelishganda eshitmadi. Bu bir tomon. Ikkinchi tomoni, agar biz shunday baxtni musiqalar, dunyoga mashhur musiqa deysak, boshqa desak, shularni sezmayotgan bo'lsak, hatto uni ijrochisi o'sha Joshua Bell'ga o'xshagan ijrochilar ijro qilganda ham sezmasak, hayotda kim bilsin qancha narsani sezmay o'tkazib yuboryapmiz. Mana shunaqa, ya'ni bu hikoyadan, bu haqiqiy hikoya, to'qima hikoya emas. Buni Washington Post gazetasi tajriba uchun aynan mana shu savollarga, odamlar qanchalik diqqatli bu narsalarga, rostdanmi o'sha nimalarga, konsertlarga o'z ixtiyorlari bilan borishadi yo reklamalar ta'sirida boradimi? Rostdan ular musiqani tushunadimi yo o'zlarini tushungandek ko'rsatadimi? Rostdan ular madaniy odamlarmi yoki madaniy ko'rsatishga urinyaptimi? Yoki musiqalar har doim eshitilishi
kerak bo'lgan narsalarmi yo ularda ma'lum bir ishda degan nimalari bormi? Ya'ni aytmoqchi bo'lgan narsam bu bir tajribada, hayotda bo'lgan bir voqeani aytib berdim. Ya'ni atrofimizda o'tib ketayotgan bir aytdim-ku, masalan, varrak bor, shamol qiladigan. Farasning har bir varragini boshqa-boshqa ranglarga bo'yab qo'yasiz va uni aylantirasiz. Tez aylanganda siz birorta rangni ko'rasizmi u yerda? Ko'rmaysiz. Nega? Chunki u juda ham tez aylanyapti. Biz ham hayotda shunday yashaymiz. Tez-tez bir manzildan ikkinchi manzilga chopamiz va hech narsani ko'rmaymiz. Hech narsani ranglarda sezmaymiz, hayotimizdagi yaxshi narsani sezmaymiz va manzilga boramiz, orqada hech narsa esimizda yo'q va nolishni boshlaymiz. Hayotimiz unday, hayotimiz bunday. O yaxshi, bu yomon. Lekin u yaxshini ham tanimaymiz, yomonni ham tanimaymiz aslida. Assalomu alaykum. Sizga bir narsani eslatish uchun necha marta harakat qilish kerak? Masalan, nima qilsa siz doim diqqatli turasiz? Masalan, "Oy bola, ko'zingga qara" deb tanbih berilsa sizga, necha marta shunday tanbih berilsa, keyin diqqatli bo'lasiz? Bir marta da diqqatli bo'lasizmi? Savol da. Qiyin, ikki marta da, uch marta da. Bitta hikoya aytib beraman hozir. Bir odam rosa qimmat mashina oldi. Yaqinda o'qib qoldim-da endi. Aytib bersam foydali bo'ladi deb o'ylayapman. Jaguar dedim. Jaguar dedim. O'shanaqa rosa qimmat mashina oldi-da. Va o'sha kirgan mahallada mashinani haydarkan boyagi bolalar mashinada orasidan yo'l chekkalarida faqat tasavvur qiling, yo'lda ikki chekkasida avtomobillar, mashinalar park qilingan, ya'ni o'shalarda orasidan biror yosh bolalar yugurib qolmasin deb sekin haydab ketyapti. Ayni paytda o'zida mashinasini go'zalligidan, qimmatbaholigidan ichidan bir mazza qilyapti endi. Ikkita maqsadda diqqatli. Birinchisi birovni urib ketmaydi deyapti. Ikkinchisi mashinamga ziyon yetmasin deyapti-da. Lekin qaradiki bir tosh uchib kelib mashinasiga qars etib tegdi. Yo'l bo'lsa, unda pastlikdan tosh uchib kelib kim otganini ham ko'rmadi. Mashinadan g'azab bilan tushdi va boyagi park qilingan mashinalarda o'sha tosh top kelgan tomonga bordi, bir bolacha turdi. Balani ko'tarib shu yerdagi mashinaning kapotini ustiga qo'ydi-da. Sen aqling joydami? Sen hozir necha pullik mashinani bu ishga yaramaydigan holga olib kelding. Bilasanmi, men buni ta'mirlatish uchun qancha pul sarflayman? Deb boyagi butun boyagi ichidagi g'azabini, mashinasini necha pullik turishini-yu, u endi u bir aybdor mashina bo'lib qolganini-yu, uni narxi tushganini-yu, uni tuzatishga qancha pul ketishi-yu, hammasini aytib boyagi balani juda abgor qilib tashladi-da. Keyin boyagi bola o'ziga kelib, amaki, men rosa ishora qildim, lekin hech kim to'xtamadi. Keyin tosh otishga majbur bo'ldi. Meni bir nogiron akam aravasida pastga qulab ketdi. Qattiq yaralandi. Men kuchim yetmayapti uni ko'tarib aravasiga o'tkazishga. Aravasini olib tushdim. Lekin o'zini o'tkaza olmayapman aravasiga. Qancha odamlarga qo'l ko'tardim, hech kim meni ishoralarimga qaramadi. Shuning uchun tosh otishga majbur bo'ldim. Siz akamni ko'tarib aravasiga o'tkazishga menga yordam berasizmi? Boyagi odam qotib qoldi. Tushdi. Yiqilib yotgan, u yor bu yeri qonagan balani akasini o'zini aravachasiga o'tkazdi. Cho'ntagidan oppoq ro'molchalarini chiqarib, qonagan joylarini artdi. Boyagi kichkina bolacha, tosh otgan bola nima qilishini bilmadi. Indamasdan akasini aravasi sudrab ketdi. Bu Jaguar'ning egasi sekin shoshmasdan mashinasiga borib o'tirdi va yana shoshmasdan haydab ketdi va juda uzoq yurdi. Bilasizmi, keyin nima bo'ldi? U hech qachon o'sha tosh tekkan joyni
tuzattırmadı, remont kıldırmadı. Bilesin nimaga? Bu sabah hiç kaçan esdan çıkmazdı üçün. Qaysi sabah? Hiç kaçan adamlar bir narsani bunga tushuntirish uchun ahvollarini anglatish uchun qiyinchiliklarini tushunarli bo'lish uchun bunga bir tosh otish majburiyatida qolmasin undan keyin. Odamlar yordamga chaqirish majburiyatida qolmasin. U darajaga bormasdan odamlarning muammolarini ko'rish, his qilish, ularga yordam berish doim esida turishi uchun u joyda remont qildirmadi. Biz nima hissa chiqaramiz bu hikoyadan? Alloh azza va jalla har doim bir narsani to'g'ri qilar ekanmiz, noto'g'ri qilar ekanmiz, bir shaklda biz bilamiz aslida, bizga bildiriladi, lekin biz shoshib, chopib, havolanib yurganimiz uchun biz u muammolarimizni, hayotimizga kelayotgan bir muammolarni ko'rmaymiz. Agar kelgan bo'lsa, ularni yechimini topmaymiz. Keyin qayerdandir bir qattiq tosh kelib tegadi bizga. Shuni tushunib yetishimiz uchun bir joydan tosh ottiradi. Keyin tushunib yetamiz. Agar diqqatli bo'lganimizda edi, bizga u toshlar kelib tegmasdi. Taqdir yo'limizda u toshlar uchishga majbur bo'lmasdi. Tushuntirdimmi? Ya'ni bundan chiqaradigan hissamiz shu. Bizga kimdir ovozini chiqarib, qaysidir bir harakati bilan yordam so'rashni kutmasligimiz kerak. Bu birinchisi, ikkinchisi, agar hayotda yashar ekanmiz, diqqatli bo'lmasak o'zimizning hayotimizga, e'tiborsiz bo'lsak, shoshib, xovdirab, dovdirab, havolanib, kibrlanib, dimoqlanib yashasak, qaysi bir kun bir joydan bir tosh uchib keladi-da, aqlimizni joyimizga tushiradi. Assalomu alaykum. Har narsani bolasi shirin bo'ladi, to'g'rimi? Masalan, 3-4 yosh, 5-6 yosh bolalarni yomon ko'rish mumkin emas. Juda kamdan-kam bo'ladi, unaqa bir nimalar ham uchrab qoladi. Nima deydi, yaramazlar ham uchrab qoladi. Lekin aksar holatlarda bolalarni yomon ko'rib bo'lmaydi. Toza bo'lishadi, sof bo'lishadi, gunohsiz bo'lishadi. Va ularda deyarli yolg'on bo'lmaydi. Rost bo'lishadi, samimiy bo'lishadi. Yaxshi ko'rsa ham chindildan yaxshi ko'radi, yomon ko'rsa ham chindildan yomon ko'radi. Yolg'on yomon ko'rmaydi, yolg'on yaxshi ko'rmaydi. Nega? Chunki ular hali bu hayotni o'yinlariga, firblariga, yolg'onlariga, ig'volariga, tuhmatlariga, xiyonatlariga sana işte davom etaverishimiz mumkin. Duch kelmagan bo'ladi. Masalan, bir bola deylik ilk tanlovlarini muzqaymoq va onasi o'rtasida qilishga to'g'ri keladi. Deylik, muzxonada muzqaymoq bor. Bir marta u muzqaymoqni oldi, yedi, gilamga o'tirib yerda gilamlarga oqizib yedi. Maza qildi lekin o'zi. Chindildan. Egiz keldi, yedi. Og'iz keldi, oldi. Lekin onasi keldi va unga jahli chiqqanini bildirdi. Koyidi, ha? Qo'lda muzqaymoqni tortib oldi, jahl qildi. U muzqaymoq to'kilgan gilamlarni yuvdi. Bu jarayonni hammasini ichida bir og'riq, bir zarda, bir jahl bilan qildi. Buni hammasini bola kuzatdi. Bola ilk tanlovni o'shanda boshlaydi. Ikkinchi safar
juda yaxshi ko'rgani muzqaymoq va juda yaxshi ko'rgani onasi o'rtasida tanlov qilish kerak bo'ladi. Muzqaymoqni juda ham yegisi kelyapti. Ayni paytda onasini jahlini chiqishini istamaydi, onasini ham juda ham yaxshi ko'radi. Bu ikkalasi o'rtasida tanlov qilishiga to'g'ri keladi. Birinchi tanlovlari shu. Keyin bu dunyo bozorida bozorlik qilishni, tanlov qilishni, yolg'on gapirishni, o'zini foydasini o'ylashni, boshqa narsalarni o'ylab borgan sari har tomonlama kattalashib boraveradi. Lekin bola ekan, yosh ekan, hayotni hali eng avvalida ekan, tozaligicha saqlanib qolaveradi. Bunga misol olarak bir voqeani aytib bermoqchiman. Bu voqea Nil qirg'og'i qishlog'imi degan shunaqa bir joyda, Misrda sodir bo'lgan ekan. O'qituvchi sinfga kiradi va nimalarga aytadi? Mavzu shu, mana shu mavzuda barchangiz nima qilasiz? Insho yozasiz. Agar kimki inshoni zo'r yozsa, mana bu oyoq kiyim, yangi oyoq kiyimni ko'rsatib, unga sovg'a qilamiz shu oyoq kiyimni. Endi bir rag'bat bo'lsin deyapti-da, rag'batlantirmoqchi. Va butun sinf o'quvchilari insho yozishadi. O'qituvchi uyga borib tekshirib, insholarni ertasi kun keladi, hamma yaxshi yozibdi. Ya'ni orangizda bu mavzuda, tanlaganimiz mavzuda yomon insho yozgan o'quvchi yo'q. Men tanla olmadim sizni ichingizdan bu yaxshi, bu yomon. Shuning uchun ovozga qo'yamiz. Mana bu idish kim ko'proq ovoz olsa ichinglardan, ya'ni biringiz boshqangizga ovoz berasiz. O'shanga bu oyoq kiyimni beramiz, deb. O'shanda bir Umida, endi o'zbekchaga tarjima qilganda Umida ismli bir qiz nima qilgan ekan? Oyoq kiyimni yutib olgan ekan. Ayol uyga borib voqeani turmush o'rtog'iga aytib beribdi-da, endi juda hayajonlanib, ko'zlarida yosh bilan turmush o'rtog'i so'rabdi. Nega bunaqa hayajonlanasan? Buni nimasi ajablanarli, yutibdi, ko'proq ovoz olibdi deganda o'qituvchi aytgan ekan, gap unda emas. Gap shundaki, u yerda butun sinf o'sha qizni ismini yozgandi. Chunki u qizi oyoq kiyimlari bir ahvolda edi, ya'ni. Butun sinf hech biri ikkinchisi bilan maslahat qilmasdan hammasi ayni paytda o'sha oyoq kiyimi boshqalarnikidan yomonroq bo'lgan qizni ismini yozishi. Buni o'ylab, buni tushuntirib, bir kattalarni bir narsaga, bir fikrga olib kelib, bir fikrni tasdiqlatish uchun qancha vaqt ketadi. Lekin u bolani, bolalarni ichki sofligi, ichki tozaligi va bir-biriga yaxshilikni istashi, bunday tarbiyalanishi ularni hayratlanarli, hayratlanmasdan hech iloji yo'q. Shunaqa. Yana bir filmni ko'rishingizni tavsiya qilgan bo'lardim. Nazarimda bu film rejissori eronlik Muhsin Mahmalbahni filmi edi. Osmon bolalari. Osmon bolalari degan bir film bor. Aka singilda bitta oyoq kiyim bo'ladi. Akasi peshingacha o'qiydi. Peshindan keyin singlisi o'qish kerak bo'ladi, maktabga borish kerak bo'ladi, lekin bitta oyoq kiyim. Akasini darsi tugashi bilan singlisini darsi tugashi orasida endi katta tanaffus qancha bo'lishi mumkin? 15 daqiqa. 15 daqiqada singlisi maktabga qarab chopadi, akasi uyga qarab chopadi. Yarim yo'lda ikkalasi oyoq kiyimni almashtirib, buni tapishgan, rezin tapishgan kiyib
uyga unisi oyoq kiyimni kiyib maktabga har kuni. Har kuni. Va marafon bo'ladi, marafonga sport oyoq kiyimi qo'yiladi. Yigit bu marafonda u sport oyoq kiyimini yutib olish uchun nimalar qilmaydi? Biz yoshligimizda ham shunday edi. Kiyim, oyoq kiyim bu masalalarda muammolar bor edi. Lekin bugun yo'q. Unday muammolar yo'q deb o'ylayman. Bo'lsa ham juda ham oz. Albatta bugungi bolalarni xursand qilish bir qadar qiyin bugungi dunyoda. Lekin eslatib qo'yish albatta shart. Ular hamma narsasi bo'lgani holatida qadriga yetmayotgan narsalari kimlarningdir hayotida mutlaqo yo'qligini ularga ham albatta tushuntirish kerak. Bir narsaga erishish osonlik bilan bo'lmasligini. Odamlar ular nazariga ilmay, boyagi oddiy oyoq kiyim ekan deb labini qishaytirayotgan oyoq kiyimlarini yutib olish uchun, unga ega bo'lish uchun, oyoq maktabga toza oyoq kiyim kiyib borish uchun nimalar qilayotgan, nimalar qilishga majbur bo'layotgan bolalar, yoshlar borligini ularga bir shaklda tushuntirish kerak. Aytish kerak-da, ya'ni. Bo'lmasa nima deydi? Oyog'ining tagini ko'rmay katta bo'lsa, bir kun yiqilib qoladi, yiqilib qoladi. Ya'ni dimog'i ko'tarilib osmonga qarab katta bo'lsa, bir kuni yerni ko'rmay yiqilib tushishi mumkin-da. O'shani oldini olish uchun ham bu narsalarni anglash kerak, anglatish kerak, tushunish kerak, tushuntirish kerak.